uchun qizuv bo'layotgan mashinaga bitta obzor olib beramiz. Nikkel joylari glansiya qilingan, to'ldir karbon qilingan. Iminnoy zakaz kelgan. Diskasi 22, bu juda vidda shunaqa chiroyli ochib bergan. Ko'rsataman, orqa yubkasini akoprintli karbon qilib berdi. Bu nastayashi karbondan qilingan. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa navrotlar bemalol telefon qilasizlar. Tunya House'ga murojaat qilasizlar. Assalomu alaykum hammaga. Ko'plar uchun qiziq bo'layotgan mashinaga bitta obzor olib beramiz. Bunda ko'pchilik yozuvdi, bitta mashinaga obzor olib beringlar deb. Xo'p, bu mashinani ko'rib turganingizda, oldilari to'lning. Nikkel joylari glansiya qilingan. Hamma joyi CT tarafiga spoiler taqilgan. Spoiler karbon qilingan. Buni zakazga Xitoydan olib keltirgan ekanlar, o'zlari. Xo'p, bizda bu mashinaning ichki qismida ozgina ish qilib berdi, hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Diski 22, iminnoy zakaz kelgan. Iminnoy bitta dona yasattirilgan. Xo'p, opornik diskelar ham kelgan bunga. Ko'pchilik opornisi emasdi deyapti. Opornik diskelar kelgan, endi qo'yiladi xudo xolisa. Gretta bir hafta 10 kunlar ichida qo'yamiz uje. Shu yerda Toshkentda qo'limizda. Orqa oporni ham kelgan, orqa oporni ikkitali bo'ladi. Bittasi tormozga ishlaydigan bo'ladi, bittasi ruchnoyga ishlaydigan bo'ladi. Ikkita oporni turadi. U rostagasin, o'zi sarv rangda bo'ladi. Ferrari oporniga o'xshab ketadi. Nu mashinaga patxarashi tushadigan bo'ladi. Xo'p, kelgan mashinani. Diskasi 22, bu juda vidda shunaqa chiroyli ochib bergan. Biz ham uni orqa tarafiga ko'rsataman, orqa yubkasini akoprintli karbon qilib berdi. Ash ideal chiqdi. Gulishlari ham qora matoga qilingan. Ikki mashina to'qnashishi derdi. Yo, yon tarafdan olamiz. Xo'p, ust qismida yana bakoy o'zgargan. Bakoy ustiga kirishga qismi o'zgargan. Bu ham karbon. Bunaqa MK ni bakoyga o'xshatib qilingan bu ham. Bu ham zakaz kelgan. Endi ichkida interyer qismiga o'tamiz. Shukalar ham dash karbon. Xo'p. Ichki qismida asosiy qilingan narsa bu yerda apparatura qo'yilgan. Bitta mikrofon alohida qo'yib turib, qimmat apparatura qo'yilgan. Ha, shu bu yerdan baland bo'ladi. Rulyulangan. Ey, bunga rul taqib berdi bizni. Original karbon. Bunaqa rul hali chiqarsa Malibu'ga taqilmagan edi. Mana bu nastayashi karbondan qilingan. O'zi karbonni Ina markani tushunadigan odam tushunadi. AMG Brabus ustida mana shunaqa karbon bo'ladi. Bu ham zakazga keldi. Tablolari premier tablo. Xullas mashina mana shu dahshat holati. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa navrotda bemalol telefon qilasizlar. Tunya House'ga murojaat qilasizlar. Yangilikdan kutib qolinglar, xudo xohlasa hali hammasi oldinda. Salomat bo'linglar.